Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Bugungi darsimizda sizlar bilan suyuqliklarning idish devoriga beradigan bosimini topishni o'rganib chiqamiz. Demak, tasavvur qiling, asosining radiusi erga teng bo'lgan silindrik idishga h balandlikgacha suyuqlik solingan bo'lsin. Dastlab mana shu silindrik idishdan juda ham kichik elementar degrik qalinlikdagi bir qismini ajratib olib, mana shu qismchaga suyuqlik tomonidan ko'rsatiladigan bosim kuchini hisoblab topamiz. Demak, bosim yuza birligiga tik ravishda ta'sir etuvchi kuch, to'g'rimi? Bosim formulasidan bosim kuchi ifodasini keltirib chiqarsak, F barobar P ko'paytirilgan S ga teng bo'lar ekan. Ana endi mana shu dy qalinlikdagi elementar qismchaga ko'rsatiladigan bosim kuchini hisoblab topamiz. Demak, D F teng bo'lar ekan. Chizmaga asosan mana shu dy qalinlikdagi qismga suyuqlik tomonidan ko'rsatiladigan bosim ro j y ga teng. To'g'rimi? Yuzaning o'rniga elementar qismcha yon sirtining yuzasini qo'yamiz. Silindrning yuzasi 2PRH ga teng. To'g'rimi? Matematikadan juda ham yaxshi bilasiz. Demak, yuzaning o'rniga 2PR balandlikning o'rnida dy turibdi. Dy qo'yib yuboramiz. Ana endi idishning ma'lum bir qismiga ko'rsatiladigan bosim kuchi ifodasini keltirib chiqardik. To'liq idishning devoriga ko'rsatiladigan bosim kuchini hisoblash uchun mana shu ifodamizni integrallab yuborish kerak. Demak, 0 dan h gacha integrallaymiz. F teng bo'lar ekan 0 dan h gacha. Qulay bo'lish uchun o'zgarmas kattaliklarni birinchi yozib olaman. Yozib olaman. Ro j 2 p r y d y ifodamiz hosil bo'lib qolar ekan. Ana endi y ga boshlang'ich y kvadrat taqsim 2 bo'ladi, to'g'rimi? Demak, f teng bo'lar ekan 0 dan h gacha ro j 2 p r y kvadrat taqsim 2. 2 bilan 2 ni qisqartirib yuborsak, suyuqliklarning idish devoriga beradigan bosim kuchi ifodasi quyidagicha kelib chiqar ekan. Demak, f teng bo'lar ekan ro j p r y kvadratga. Ana endi suyuqliklarning idish devoriga beradigan bosim kuchini hisoblab topdik. Suyuqliklarning idish devoriga beradigan bosimini topish uchun o'sha p barobar suyuqliklarning idish devoriga beradigan bosim kuchini idishning yon sirtining yuzasiga bo'lib qo'ysak kifoya. Demak, f ning o'rniga ro j p r y kvadrat, uzr, h kvadrat bo'lish kerak edi. H ni qo'yib hisoblagan paytimiz h kvadrat qilib ketasiz. Keyingi ifodamizni h kvadrat taqsim silindr yon sirtining yuziga yana 2 p r h qo'yamiz. Demak, p p r hashlar ketsa suyuqliklarning idish devoriga beradigan bosimi formulasi 1 taqsim 2 ro j h ifodamiz kelib chiqar ekan. Superfizika kanaliga obuna bo'ling. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.